Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan makiyaj oldidan sun'iy donali kiprik o'stirish. Buning uchun birinchi tabiiy kiprikni tozalab olamiz. Kipriklarni tozalab bo'lgach, kiprik o'stirish uchun, qulay bo'lishi uchun mana bunday maxsus skotchlardan foydalanamiz va ko'z qismini ozgina skotch yordamida ko'taramiz. Klay uchun bir martalik uzuklardan foydalanamiz. Donali sun'iy kipriklarni o'stirishni boshlaymiz. Kiprik ulashni yuzning chet qismidan shakl berish bilan davom ettiramiz. Kiprikni kleyga botirib, ortiqcha kleylardan tozalab olamiz va kiprik orasiga joylashtiramiz. Kiprik orasiga joylashtirishda maxsus pinsetlar ishni qulayligini oshiradi.
tush yordamida sun'iy kiprik ekilmagan qismiga korreksiya qilib chiqamiz. Sun'iy kipriklarni bildirmaslik uchun gelli podvodka yordamida kiprik ustini bo'yab chiqamiz. Sun'iy donali kipriklar ulash darsi nihoyalandi va kelgusi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.